xonadoningiz qishda issiq bo'lishini xohlaysizmi? Pechka yoqasiz yoki aqlli kotyollarni o'rnatib, aqlli kotyollarni yoqasiz. Agar mana shu pena beton xizmatini qiladigan bo'lsangiz, uyingiz issiq bo'ladi. Issiqlik ya'ni tevaga chiqib ketmaydi. Yozgi kunidagi mana bu tunikani issiqligi uyning ichiga kirmaydi. Sizga juda ham qulay, zo'r bo'ladi. Bugun biz Farg'onani quvasidamiz, ya'ni to'q firmadamiz. Akalarimiz shu yerga aqlli, ekonom kotyollarni o'rnatgan va rasxod ko'payib ketganini hisobiga mana shuni pena beton xizmatini akalarimizga murojaat qilishdi. Bu akalarimiz bilan anchadan beri ishlaymiz. Xo'p, assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Akamiz o'zi proyektorda ishlab turibdi, sababi juda ham qorong'i ichkari. Xo'p. Qachon aka? Rahmat aka. Bitta savol qilamiz aka. Allohga shukr aka. Aka, hozir bu joyimiz, maydonimiz necha kvadratli joy? Aka, bunaqasiga 96 metr, bunaqasiga 12 metr. Aha, uzunligi 96 metr. 1100 kvadrat. Kvadrat, ha? Shuni hozir qachon boshladinglar? Hop, bugun boshladik aka. Hozir 2 kunda tugatishimiz kerak. Ertaga tugaydi. Ikkita nima ishlayapti deyapti? Aha. Apparatimiz ishlayapti. 2 kun tugatishimiz kerak. Aha. Hozir qalinligi qanaqa bo'lyapti aka? Qalinligi 7-8 bo'ladi aka. 7-8 qalinlikda bo'ladi. 7-8 bo'ladi. Buni afzalligi nima endi aka? Afzalligi aka, narigi dizaynerga quygandik 8 oy oldin. Aha. Hozir aqlli kotyoldan qo'yilganda, aqlli kotyol unda 300 kilo rasul qilyapti ekan. Bunda 600 kilo, 550 kilo rasul qilyapti aka. Bunga anaqa nimazlarni nima qilib qo'ygan ekan? Beton quyib qo'ygan ekan. O. Hali plitan tashab ustidan beton stej qilib qo'yilgan. O'sha ustidan quyapmiz hozir mana. Chunki bu o'zi unchalik effekt bermayapti. Hozir issiq chiqib ketyapti. Issiq chiqib ketib qolyapti. Shuning uchun rasul ko'p bo'lyapti ko'mildiki. Doğru, aslında üstten quyapmiz endi. Xudo xolasa, narigisini qilib berganmiz, uni effekti yaxshi. Zo'r bo'lgan. Ko'mirda ekonom bo'lgan. 300 kilo yoqyapti deydi. Mana o'zi deydi 550 kilo yoqyapti. Aha. Telefoningizni o'chirib qo'yasiz aka. Xo'p, bizni ko'p bezovta qiladi. Xo'p, hozir qanaqangi nimada bo'ldi endi hozir? Mahsulotlari qanaqa bo'lyapti aka? Ko'pchilikka nima bo'lyapti juda ham? Buni aka afzalligi endi loydan 5-6 barobar yengil bo'ladi. Aha. Issiqda, sovuqda yaxshi yo'ydi aka. Aha. Endi hozir yengil asosan nima shum izolyatsiya, to'pli izolyatsiya deydi. Aha. Shunaqa narsa aka. Hali kichkina to'rson qo'ysa ham ko'taraveradigan uylar ichiga stejga qilib beryapmiz poldonniga. Aha. Zax chiqmaydi pastdan. Bemalol hali nima deb gilam solib o'tirsa ham bo'ladi. Laminat parket qo'yishdan bo'ladi. Hali zax chiqib nima qiladigan bo'lmaydi aka. Poldon arzon tushadi endi. Poldon arzon tushadi, keyin nima edi hali pol chirib qoldi, boshqa bo'ldi demaydi aka. Uylar uchun nima qilmaydi-yu? Hali to'pli pol qilishmaydi, aymonlar qilinadi endi. O'shunga uy idishlarga bundan quyib beryapmiz biz. Ustidan laminat parket qo'yib yuboradi, yetadi. Xudo xolasa, issiq batareyaga qo'yib qo'yadi yana. Gap yo'q. Xo'p, loydan yengil bo'ladi va tez bo'ladi. Ko'ryapsizlar, 2 kunda 1100 kvadrat joyda akalarimiz quyishib qo'yadi. Bu degani ikkitadan apparat ishlayapti. Hozir bu joyda ob'yom kattaligi uchun. O'zi aslida xonadonlarda, misol uchun necha kvadrat qo'yasizlar? Xonadon tomiga bo'lsa. Bir kunda 200 normasi aka. 200 kvadrat. Bir kunda 200 kvadrat. 200 qo'yamiz. Hozirgi kunda xizmatlaring qayerlargacha bo'lyapti aka? O'zbekiston bo'ylab aka xizmatimiz hozir vodiy bo'ylab 45 ming so'm tomga qilyapmiz. 55 ming so'm stejga qo'yib beryapmiz. Mahsulot xizmat ichida lazer nurga qo'yib tekizlab beramiz uylar ishlarini. Uyda ichi nimaga qimmat deganlarga sement ko'p qo'shiladimi aka? Endi resep boshqacha bo'ladi, kuchaytiriladi. Nima qilamiz? Xo'p, nech million bo'lyapti hozirgi kunda bular? Bu 45 ming so'm asha hamma ichida material, mahsulot, xizmat nimaga kelsa hamma ichida qilib beramiz aka. Bu vodiy bo'ylab shunaqa narx bo'ladimi? Toshkent vohaga endi qo'shiladi narxi, yo'lkalar xizmati bor, boshqasi bor. Tushunayli. Shunaqa. Endi musofirda yurgan akalarga ham xudo xolasa aytib so'radi aka, hozir ko'p joy boramiz. Bizga nimadan Rossiyada, chet ellarda yurgan akalar telefon qiladi-da. Uyda dadam bor, qari dadam bor, emas o'rtog'im bor qilib bering deydi. Bizga shu joyini ko'rsatib qo'yadi aka. Bo'ldi, o'zimiz hamma yo'lda o'zimiz olib borib qilib beramiz, kartamizga pul tashab beraveradi. Bo'lmasa endi uydagilar olib chiqib beradi. Shu haliz uydagisidan unab kelib, bunab kelib talab qilinmaydi aka. Hamma yo'lda o'zimiz olib borib qilib berib, ishini bitirib berib kelaveramiz. Mashallah. Bizga shu abed qilib bersa, bo'ldi, qolgan hamma yo'lda o'zimiz olib boramiz. Uzoq joy bo'lsa yotib ishlagancha sharoit endi aka. Chunki uzoq ishlamaysizlar agar ob'yomi katta bo'lib, bitta uyda ko'proq bir kun ishlab, bir kunda tugatib kelamiz, xudo xolasa. Tushunarli.
Qadrdonlar, menimcha ma'lumotlar hammasi bo'ldi aka, narxlari aytildi. 10 sm qalinlikda bo'lsa qanaqa bo'lib qoladi aka misol? Endi kelishiladi aka uni. Kelishiladi. Kelishiladi. Kelishib qo'yib beramiz. Endi ba'zi joylari o'zi hali nima edi? Vassa qoqilgan joylar bo'lsa, qaydir 10 bo'ladi. Endi eng yupqa joy 7 bo'ladi-da aka. Aha. O'zi plyus-minus bo'ladi. Endi kelishiladi-da. Sizlarga misol uchun xonadondan zakaz chiqadigan bo'lsa, tom qanaqa holatda bo'lish kerak? Xo'p, aka, vassa qoqilgan bo'lsa, Aha. vassani ustida materialimiz bor, izasi ham. Aha. Xo'p, keyin aka yorilishi qanaqa bo'ladi? Ko'pchilik so'raydi, bu yoriladimi Aka, deydi. endi bunday narsada, misol loy bossangiz, to'g'ri loy bosiladi-yu, somon loy, hamma yorilib ketadi. Bundagi bunda Aka, yoriladi. iltimos, mana shu projektorni yoqib turing, siz ushab turing. Bunda ham bo'ladi aka. Mayda tirishida bo'ladi aka, chiziq tushadi. Bunda hali ko'pgina yorilib ketmaydi, ertam chiziq tushadi aka. Aha. Chiziq tushadi. O'shani misol ustiga 3-4 kilo semen sepib shifrib olsangiz, qatib qolaveradi. Bu semen qurish hisobiga chacha tortish bo'ladi-da, mana qarang mana. Semen bilan tortishadi aka. Aha. Semen ham. Aha. O'shani qurish hisobiga nima bo'ladi? U hali loyga o'xshab qadrab bidrab yorilib ketmaydi hali nima bo'lib, ko'pgina bo'lib. Bunday yorilmaydi. Bo'ladi, lekin bitta tirishni tushadi. Любой narsa quysiz yoriladi-da. O'shuning uchun 5-6 kilo semen olib chiqib, 2 qop semen sepib shifrib oling, katta joy bo'lsa, to'lib qatib qoladi aka, xudo xolasa. Tushunarli. Somon suvoq bo'lgan joylar ustiga ham quyib beryapsizlar-a? Loy bosilgan joy bo'lsa, uni ustidan qilamiz. Bemalol issiqdi, sovuqdi, ushlaydi. Hali to'rsinlar, kuch kelmaydi, hozir kichik-kichikdan to'rsin qo'yilyapti-yu. Aha. Bemalol quydi, quyib beraveramiz aka, ushlaydi, xudo xolasa. Hali nima, quyib berib, effekti zo'r aka. Inshaalloh. Qadrdonlar, qo'ldan kelgancha ma'lumotni berdik. Ekranda mana shu mutaxassis akamiz nomeri bo'ladi. Aybga buyurmaysizlar. Qorong'i joyda ozgina, juda ham qorong'i ekan bu teva. Shunaqa joyda syomka qilib qoldik. Mana shu akalarimizning mehnatini qadrlab, mana shunday qilib like bosgan qo'llaring muborak. Kabatulloh ushlasin. Qilib beraverasiz, xudo xolasa.